18-noyabr O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Sana munosabati bilan bugun respublikamizning 15 ta shahrida bir vatanda, bir vaqtda, bir masofaga, bir maqsadda birga yuguramiz shiorida yugurish bo'yicha yangi nafas musobaqalari bo'lib o'tyapti. Ayni daqiqalarda ijodiy guruhimiz ushbu musobaqalarni poytaxtimizdagi Ashxobod bog'ida kuzatib borishyapti. Muxbirimiz Ma'rifat Qalandarova bilan to'g'ridan-to'g'ri efir orqali bog'lanamiz. Marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum. Yana bir bor kun xayrli bo'lsin. Yangi nafas yugurish tadbirlarining qaynoq jarayonlarini sizga Ashxobod saylgohidan to'g'ridan-to'g'ri efirlarimiz orqali yana yetkazamiz. Ayni paytda sizga taqdim qilmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana yugurish jarayonlari o'z nihoyasiga yetdi va yaqin daqiqalarda mana yuqorida ta'kidlaganimizdek g'oliblar aniqlandi va g'oliblarimiz mana tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlandi. G'oliblar va ular haqidagi ma'lumotlarni bizga Ichki ishlar vazirligi bo'lim boshlig'i Umidjon aka Nurullayev taqdim etadi. Assalomu alaykum Umidjon aka. Assalomu alaykum. Bugungi jarayonlardagi ishtirok va g'oliblar haqida ma'lumot bering. Albatta, bugun Ashxobod mana saylgohida 1,5 mingga ortiq ishtirokchilarimiz davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan yugurish marafonida ishtirok etishdi. Albatta, mazkur marafonda ayollar o'rtasida alohida va erkaklar o'rtasida alohida g'olib bo'lgan, sovrindor bo'lganlarimiz munosib mukofotlandi. Shu bilan birgalikda albatta munosib ishtirok etgan ishtirokchilarimizga medallar va sovg'alar topshirildi. Nechta g'olib aniqlandi shunda? Ayollar o'rtasida 1, 2, 3 o'rin va erkaklar o'rtasida 1, 2, 3 o'rin uchun g'oliblar aniqlandi. Rahmat. Mana hozir yonimda yana bir suhbatdoshim. Mana shu yugurish tadbirini ayollar o'rtasida g'olib bo'lgan Alfiyaxon bor. Ibragim, assalomu alaykum Alfiyaxon. Tabriklaymiz avvalambor mana shu muvaffaqiyat bilan. Assalomu alaykum. Qanaqa o'tdi jarayonlar? Juda zo'r bo'ldi. Kayfiyatimiz a'lo darajada. Men Ibragim Alfiya, 56-yil maktabida ishlayman, Mirobod tumanida. Bugungi marafonda birinchi o'rin olganimdan juda xursandman. Kimlar bilan keldingiz marafonga? Bugun oilaviy marafon bo'lgan sababli men qizimni olib keldim. Shu marafonda birga yugurib, birinchi o'rin oldik. Sport bilan juda yaxshi ko'raman. Sportni shunaqa ertalab bolalarim bilan yugurib turamiz. Sport musobaqalarida ishtirok etamiz. Rahmat sizga. Albatta, bugun mana shu jarayonlarda Alfiyaxonga o'xshagan ko'p insonli ayollarimiz, oilalarimiz ishtirok etdi va munosib o'rinlarga va munosib e'tiroflarga ham sazovor bo'lishdi. Albatta, tadbir jarayonlari hali ham davom etyapti. Mana yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, Ichki ishlar vazirligi Ashxobod va raqs ansambli ijodkorlari tomonidan konsert dasturlari, shuningdek, ko'rgazmali namoyishlar ham tashkil etilgan. Bir so'z bilan aytganda, bugun mana shu yerga, mana shu manzilga kelgan har bir yurtdoshimiz dam olish kunini yuqori kayfiyatda o'tkazmoqda. Rahmat studiya. Bizda hozircha shular. Ma'lumotlar uchun tashakkur barcha g'oliblarni va ishtirokchilarni muborakbod etgan holda dasturimizni davom ettiramiz.